O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 1-martdagi Yoshlik bir koni negizida Olmaliq-kon metallurgiya kombinat aksiyadorlik jamiyatining ishlab chiqarish quvvatlarini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda ishlab chiqarish quvvatlarini modernizatsiya qilish, sanoat tarmoqlarini texnik va texnologik jihatdan qayta jihozlash jarayonini jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlari asosida 3-mis boyitish fabrikasi bunyod etilayotganligidan xabaringiz bor. 3-mis boyitish fabrikasi 196 gektardan ziyod maydonni egallaydigan, qir adirlarda qurilayotgan yirik majmua. Bu o'ziga xos tajriba. Yangi quvvat bir yilda 60 million tonna rudani qayta ishlash imkoniyati degani. Bu mamlakatimiz rudani qayta ishlash bo'yicha dunyoning yetakchi davlatlari bilan raqobatga kirishini anglatadi. Zamonaviy fabrika ishga tushgach, rudani qayta ishlash quvvati 1,5 barobarga ortadi. Bugun mazkur loyiha doirasida amalga oshirilayotgan ishlar ko'lami katta. Loyihalashtirish jarayonida hamkor tashkilotlar mutaxassislari belgilangan vazifalar ustida ishlar olib borishmoqda. 3-mis boyitish fabrikasini loyihalash va qurilish jarayonlarida Worley Persons vakillari texnik nazoratni amalga oshirsa, Technip PMC Service LTD xodimlari esa loyihalashtirish ishlarini tasdiqlab, jarayonga jalb qilingan ma'lumotlarni muvofiqlashtirish bilan shug'ullanishadi. Loyihalash ishlari esa Italiyaning Wood kompaniyasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga, 3-mis boyitish fabrikasida beton qo'yish ishlari ham jadallik bilan olib borilmoqda. Uskunalar uchun poydevor tayyorlash bo'yicha ishlarning asosiy qismi yakunlanib, 1-va 2 pog'onalar qurib bitkazildi. Loyihaning o'z vaqtida va to'g'ri bajarilishini ta'minlash uchun ishlar uzluksiz davom etmoqda. Bosh pudratchi tomonidan metal konstruksiyalar o'rnatish ishlari yakunlanib, iyun oyining oxirida ikkilamchi maydalash binosi uchun uskunaning asosiy bloki 3000 ga 1500 nisbatdagi maydalagich yetkazib berilishi kutilmoqda.